Assalomu alaykum, Megama kompaniyasining kuzatib boruvchi obunachilari. Aziz do'stlar, bugun sizlarning e'tiboringizga Howo V7X samosvalini ko'rsatib o'tmoqchimiz. Aziz do'stlar, bu texnikamiz oldindan bizga kelgan edi. Juda ham tez sotilib ketgan edi. Hozirda bu texnikamiz bizning skladimizda tayyor sotuvda mavjudlari bor. Bemalol bir kunda to'liq qolib chiqib ketsangizlar bo'ladi. Xo'p, aziz do'stlar, bu texnikamizning xarakteristikasini ozgina tushuntirib beraman. Texnikamiz 20 kublik kuzov bilan ta'minlangan. Ko'rayotganingizdek, kolesning formulasi 6 ga to'r, 3 ta o'qlik. Xo'p, texnikamizning kuzov gabariti 580, kengligi 2350, balandligi esa 1500 mm tashkil qiladi, ya'ni 1,5 metrni. Ko'rayotganingizdek, orqa faralari zirhlangan, orqa odbo'yniklari usilenni qilingan va avtomatik qopqoqlarining troslari ham qalingina troslardan o'rnatilgan. Aziz do'stlar, o'zingizlarning xabaringizlar bor, bu kuzovlarimiz maxsus Megane komplektatsiyasi uchun ishlab chiqariladi. Xo'p, texnikamizning kabina ko'rinishi juda ham chiroyli. Mana bunaqa pakanidagi kabinadan farqi bu texnikamizni faqatgina kabina ko'rinishida. Motor, korobka, mosti hamda resorlari, ramalari bir xil. Hozir sizlarga ichlarini ham ochib ko'rsatamiz. Ko'rishingiz mumkin, texnikamizni ochganimizda obshivkalari juda ham chiroyli qilib ishlangan. Ko'rayotganingizdek, hamma joylari, mana bu qismlari plastik. Bu yoqlariga seri plastik o'rnatilgan, juda ham chiroyli. Ikkitali podnoshka. Kabinaga hozir birgalikda chiqib ko'ramiz. Bismillah. Ko'rishingiz mumkin, kabinamiz juda ham keng va chiroyli. Ko'rayotganingizdek, lampamiz juda ham katta lampa qo'yilgan. Yoritib turishi uchun tepa qismimizda an'anaviy tarzda xuddi shu yerda multimedia qismi, magnitofoni, fleshka o'qiydi. Ko'rayotganingizdek, USB AUX o'qiydi. Mana. Xo'p, texnikamizdan ruli o'zgargan, kabinasi chiroylilashgan, multimedia klimat zonasi sal chiroylilashgan. Xo'p, texnikamizdan spalnisi shu ko'rinishda. Juda ham chiroyli va ko'rkam qilib ishlangan. Aziz do'stlar, bu texnikalarimiz Megane kompaniyasida hozirda sotuvda mavjud turibdi. Agar xarid qilmoqchi bo'lsangiz, telefon raqamlarimizni yozib qoldiramiz. Bir kunning o'zida to'liq qolib chiqib ketishingiz mumkin, shoshilib qolasizlar, texnikamiz soni chegaralangan.